Apple kompaniyasining asoschisi Stiv Jobsning so'nggi so'zlari. U milliarder. 56 yoshida oshqozon rak kasalligi bilan vafot etgan. Sizlarga uning o'limi oldidan aytgan gaplarini havola etamiz. Tadbirkorlik olamida yuqori natijalarga erishdim. Boshqalarning nazarida mening hayotim omad va muvaffaqiyatlardan iborat. Lekin meni ishdan boshqa xursandchiligim deyarli yo'q. Boylik bu men o'rganib qolgan hayotim tayanchi xolos. Men hozirgi holatimda, ya'ni kasal bo'lib yotganim holda hayotimni sarhisob qilmoqdaman. Va shuni tushunib yetdimki, boyliklarim ma'nosiz. Ayniqsa o'lim oldida ular arzimas narsa. Siz pul berib shofyor yoki mashina sotib olishingiz mumkin. Pul to'lab nimadir ehtiyojingiz uchun sotib olishingiz mumkin, lekin kasallikning og'rig'ini boshqa odam his etishini sotib ola olmaysiz. Moddiy narsalarni sotib olish mumkin, lekin hayotni sotib olishlikning ilojisi yo'q. Yillar o'tib ulg'ayganimiz sari biz aqlli bo'la boshlaymiz. Qariganimizda tushunib yetamizki, 300 dollarlik soat ham, 30 dollarlik soat ham bir xil vaqtni ko'rsatadi. 3000 dollarlik mashina ham, 30 ming dollarlik mashina haydasak ham o'sha manzilga boramiz. Va yo'llar bir xil. Uyingiz 2 sotix bo'ladimi, 12 sotix bo'ladimi? Uyda hech kim yo'q bo'lsa, baribir yolg'izsiz. Sizning hayot mazmuningiz va baxtingiz dunyo matohlaridan tashkil topmagan. Biznes klassda uchsangiz ham, ekonom klassda uchsangiz ham, agar samolyot qulasa, siz ham hamma bilan birga qulaysiz. Gaplarimni tushunayotgan bo'lsangiz, sizning do'stlaringiz yoki gaplashish uchun kimdiringiz bo'lsa, bu haqiqiy baxt degani. Sizlarga 5 ta tavsiya beraman. Farzandlaringizni boy bo'lishi uchungina voyaga yetkazmang. Ularni baxtli bo'lishi uchun tarbiyalang. Shunda ular ulg'aygach narsalarning qadrini tushuna boshlashadi, qiymatini emas. Sizni yaxshi ko'rganlar hech qachon sizni tashlab ketmaydi. Tashlab ketishi uchun 99 ta sabab bo'lsa ham, bitta qolishi uchun sabab topib, sizni tark etmaydi. Odam bo'lish bilan inson bo'lishni farqi bor. Agar tez yurmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz yolg'iz tezlashing. Agar uzoqlarga ketmoqchi bo'lsangiz, birga keting. Dunyoning 6 ta eng zo'r shifokorlarini aytaman. Quyosh nuri, dam olish, jismoniy mashqlar, parhez, o'ziga ishonch va do'stlar. Bularni mahkam ushlang va hayotdan zavqlanib yashang. Stiv Jobs.